Rossiyaning Qozog'iston bilan chegaradosh hududida to'planib qolgan 300 ga yaqin o'zbekistonlik muhojirga Samara oblastida ish va yotoqxona taklif qilindi. O'zbekistonning Qozondagi konsulligi Samara oblasti hukumatining bu taklifiga atigi 25 kishi kўнгани, qolganlar chegarada qolayotganini, ular O'zbekistonga ketishni istayotganini xabar qildi. Ozodlik bilan suhbatda chegaradagi o'zbek yo'lovchilar taklifni qabul qilmagani sabablarini tushuntirdi. Tafsilotlar bilan Moskvadan men Ўзбек. O'zbekistonning Qozondagi bosh konsulxonasi keltirgan ma'lumotga ko'ra, O'zbekistonga ketish ilinjida Rossiya-Qozog'iston chegarasida qolayotgan o'zbek muhojirlarga ish joylari taklif qilindi. Ish joyida ular yotoq va issiq ovqat bilan ta'minlanadi. Biroq Samara viloyati hukumatining bu taklifini hamma ham qabul qilmagan. Bizning ogohlantirishlarimizga qaramasdan Rus-qozoq chegarasida 280 ga yaqin O'zbekiston grajdanlari to'plandi. Qozondagi bosh konsullik ma'lumotiga Samara viloyati hukumati yuqorida ko'rsatilgan grajdanlarga mintaqadagi sanoat obyektlarida yotoq va issiq ovqat bilan ta'minlangan ish joylari taklif etdi. Afsuski, taklifni 25 kishi qabul qildi. Qolganlar viloyatning Katta Chernigovka tumanida qolmoqda. Ishga joylashish imkoniyatidan voz kechayotgan chegaradagi yurtdoshlarni o'zlarining vaqtinchalik yashab kelgan joylarga qaytish va charter reyslar uyushtirilishini o'sha yerda kutishini qat'iy so'rab qolamiz, deyiladi elchixona rasmiy xabarda. O'zbekiston bosh vakolatxonasi 18-19 may kunlari oldindan tuzilgan ro'yxat asosida o'tkazilgan tranzit kolonnaga Qozog'iston hukumati istisno tariqasida ruxsat bergani, yaqin orada boshqa tranzit uchun ro'yxat tuzish rejada yo'qligini ham ma'lum qildi. Ozodlik radiosi Rossiya va Qozog'istonning Mashlakova chegara nazorat punkti yaqinida paydo bo'lgan o'zbek muhojirlar lageridagi vaziyatni kuzatib bormoqda. Chegarada to'planayotgan o'zbekistonliklar uchun Rossiya Favqulodda vaziyatlar vazirligi va O'zbekistonning Qozondagi konsulligi ko'magida 22 ta maxsus palatka o'rnatilib, muhojirlarni issiq ovqat bilan ta'minlash yo'lga qo'yilgan edi. Biroq yaqin orada Qozog'iston o'zbekistonliklar uchun tranzit yo'lini boshqa ochmasligini bildirilgandan so'ng 22 may kuni kechga yaqin palatka shahar buzib tashlangan to'g'risida xabarlar kela boshladi. Ozodlik bilan aloqada bo'lib turgan o'zbek yo'lovchilari ularga ish taklif etilgani, biroq ko'pchilikda bu takliflar jiddiy shubha uyg'otganini aytishdi. 4 ta bolamizni ish bor deb olib ketib, Samara chegarasidagi postdan u yoqqa o'tkazib, ketiga tifvorishdi. Qayerga borsang boraver, qaytib kelma, kiritmaymiz debdi. Bolalar bizga telefon qilib, mahkam bo'linglar, ketmanglar, aldaydi dedi. Hozir bu yerda Dilyorami, Dilfuzami degan ayol elchixonada ishlayman deb yuribdi ekan va ish taklif qilib hammani aldab yuribdi. O'sha chegaradan chiqartirib olgan bolalarni shu olib ketgandi. Konsul kelgandi, u ayolni tanimayman, biznes qilib yuribdi dedi. Bizda bu takliflarga ishonch qolmadi. Chegaradan chiqarib yuborsa qayerga boramiz? Pulsiz, joysiz, dedi suhbatdosh. O'zbekistonlik muhojir chegaraga olib o'tuvchi militsiya postida 40-30 o'zbekistonlik chegaraga yaqinlashtirilmayotganiga ham guvoh bo'lib qaytganini bildirdi. Bugunga kelib Samara politsiyasi chegaraga yaqinlashmoqchi bo'lgan xorij grajdanlari hujjatlarini tekshirishni boshlagani, ularga jarima solish bilan tahdid qilayotgani aytildi. Ozodlikka yuborilgan video lavhalardan palatkalar buzilgan va issiq ovqat ta'minotidan uzilgan o'zbek muhojirlari karton to'shab yerda yotishga majbur bo'layotganini ko'rish mumkin. O'zbekistonlik migrantlar Rossiyada avj olib borayotgan koronavirus epidemiyasi holatida ishsiz, mablag'siz qolgani sababli chegaraga kelishga majbur bo'layotganini aytmoqda.